Hurmatlilarimiz, yana bir yangilik ishlarimizni olib chiqib qo'ydik. Sofasidan boshlaymiz. Sofalar ham ochilib yopiladi. Bemalol biror narsa qo'yib ishlatishinglar mumkin. Pol qismlarimizni ham mana nasosli qilib qo'yganmiz. Bemalol shkafni vazifasini bajarib, qishki yozgi narsalarga rosa qulay qilib ishlab qo'yganmiz. Tremolarimizga kelsak, hozir tok yo'qligi sababli diodlar yonmayapti. Ikki dona g'aladon, bu yerda polkali joylari ham bor. Tumbalar yana ikki dona g'aladoni bor. Xo'p, спальный da materiallarga kelsak, Xitoy materialida ishlagan bo'lib, 20 yil garantiyasi bilan olganmiz. Bemalol 20 yil xizmatinglarni qiladi. Mana yerda ham oralari ham yonadi, светильник lari bor. Hozir tok ulanmagani sababli yaqin nima qila olmadik videoda. Xo'p, shkaflarimizga keladigan bo'lsak, har doimgidek ikki ochakka вешалка. O'rtada polka holatlari. Bu chaka erkaklar uchun tayyorlarida shimiladiganlargacha bor, seyflari ham bor. Bemalol pastdagi nomerlarga aloqaga chiqa olasizlar. Xudo xohlasa, chiroyli qilib uyingizga yetkazib beramiz.